Aka qulluq olsinmi, qanchaga bo'ldi? 8800. Qancha? 8800. 8800 ga 24 mi? Ye, gap yo'q aka, yaxshi kunlarga minglar. Charzaniyasi bor ekan, qadorlar mana. Namangan Normoshna bozoridan chiqayotgani. Xo'p. Damaz 1 Cobalt i Damazlarni yangilarini, klipskalarni sumkasini qo'yamiz. O'tib ko'rishlaring mumkin. Xo'p, aka bu qancha bo'ldi? Sotildimi? Sotilmadi. Gap yo'q. Reklamalarga xafa bo'lish yo'q. Biz videorolikimizni boshladik. Qur'on o'qimoqchimisiz? Ham arabcha, ham kirilcha Qur'oni Karim. Namoz o'qishni to'liq o'rganmoqchi bo'lsangiz, ajoyib ustoz jannamozlari. Yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilmoqchi bo'lsangiz, ushbu go'zal sovg'alar. 500 xildan ortiq islomiy go'zal to'plamlar. Shu qatorda arabcha, kirilcha Qur'on kitoblari, tak qismida joy namoz, elektronika toshli tasbihlari hamda zamzam suv mushkamarlarigacha mavjud. Asosiysi ushbu mahsulotlarimizni Rossiya hamda O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishni tavsiya qilamiz. Zakaz berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Dastlabki xizmatlarimiz barcha shaharlar bo'ylab mavjud. Sof savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15%gacha bor. Uchtasi birdalik, italiyanki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun jensin mahsuloti, Samyunvan va Red jensin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Benlax mahsulotlari effektligi ham zo'r bo'ladi. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali, oq dog' va psoriaziga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Ozdirish uchun Tony Pantera, Fatzor, Valsini, Bobby mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dastavval qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. 25-25 bo'lganda zo'r bo'lardi. Barchaga assalomu alaykum. Qadrli omadli kanalidan qadrli omonachilar. Akalar, 24-chi xo'p, iyul mas'u bugun 25-iyul. 24-yil Damazdan boshlamoqchi edim to'g'risi. Gap aylanib qoldi, issiq ta'sir qilyapti. Xo'p, mana ikki Namangan Normoshna bozoriga sal qolsa uchaydiganroq qilib tashlabdi tomonlagin. Narxi ham o'ziga yarasha, yili ham yangi o'tirgan ekan. Mana akalar, 2024. Ashunaqa tayyor, navrot tuning qilinganlardan ko'rsatgan ekan degan akalarimizga xudolasi taqdim etamiz. Biz xudolasi mana boshladik. Hali siz like bosmasdan ko'ra ekan bo'lsangiz, bitta-bitta like bosib qo'yasizlar. Hattoki mana ablisopkani ham ko'ryapsiz akalar, mana yerlariga turib, polni spesialni Damaz uchun chiqqanidan ekanda. Aka, sotildimi bu? Ey, qulluq olsin, necha qanchaga? Aha, aka, assalomu alaykum. Necha qanchaga bo'ldi? 76,5 ga. 23 mi? 23. Zo'r bo'pti aka, tayyor. 16,000. Yaxshi kunlarga minglar. Mana akalar, 16,000 yurgan 2023 76,5 ga sotilibdi. Aka, o'tiring, ko'rinmaysiz. Xo'p, men sizlarga antikvaridan taqdim etmoqchiman. Mana undaqa narsalar akalar, mana unday qo'yilganidan hech ko'rmadilaring-a bozordan. Maybex diskalari bilan. Bay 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 bay. Yashang. Iy akalar, 800 ming so'mli o'p barlari bilan. Xo'sh, endi avtomobilimizga keladigan bo'lsa, 4-13 diska, Maybex, xo'sh, shundan tashqari baloni va mana bunday, mana uni nima deb nomladingiz aka buni? Mana uni qarang akalar, patnushkalarini qarang. Gap yo'q. Xo'p, va avtomobil pulni shunga bo'lgan, teva barlarini qarang, mana qarang. Mana xo'p, kenovort kalonkasi, sefi, bari yonadigan. Xo'sh, shundan tashqari, aka, o'zingiz tayyorladingizmi buni? I teng bo'li o'zim tayyorladim deyapti. Monitorlari va tarpedalarini holati. 406 km yurgan. Xo'p, mana aka, yopildi. Yana Xneksiyami? Xo'p, bar qo'yilgan, richag qo'yilgan, dinasta chexoli, polidan tashqari 3D-ga do'r tashlab qo'yilibdi. Xo'p. Va gazichi gaz. Mana akalar, gaz baloni. Tor joyda osh yeguncha keng joyda mushay deydi-yu. Mazza qilib bo'lmayapti. Sumka qilib. Mana ortidan ko'rinishi. Xo'p, 2024 400 km yurgan. Hamma yo'g'i tayyor, xudo xolasa. Bir so'm rasxod yo'g'idan olaman deganlarga Namangan Normoshna bozorida. Aka, narxini qancha so'rayapsiz buni? 10300 dan tushgan. Mana akalar, qo'l qo'yadiganlarga do'r bor. 10300 dollar kami bor. Faqat naqdmi yo variant batter bank? Bankga o'ynaveramiz bo'lmaydi. Xo'p, naq pulga beriladi. I yetmay qolgan joyini bank imkoniyatlari bor. Aka, bugun sir bo'lmas, sotmaganingiz bo'lmadimi? 9450 naqqa bermadingiz. Telefon nomeringiz? 94lik. 344. 344. 3340. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Mana qarang akalar, oyog'ini bemalol ko'taradi. Tapchikam yetib chiqdim. Xo'sh, shundan tashqari mana bu narsalarga, bu bitta oldida emas, orqaga ham qilingan, mana. Orqani ham ko'rishlaring mumkin. Internetda bir trendga chiqdi-yu, mana shu narsalarga durust ustunovka qilingan. Xo'p, 2024 ekan. Yo'q, bizga sal ukam oddiyroqlari bo'laveradi. Deganlarga bo'lmasam oddiyroqlarini ko'ramiz. Yalang'och qancha ekan?
deb turganlar bo'lsa ham, xudo xolasa ko'rib kelsak turamiz. Biz davom etaveramiz akalar, Namangan norma mashina bozoridan. Gap yo'q. Xo'p, qadrdonlar, Damas xovozlariga 2020 ga 21 deyapti, 50 partiyada akalar. O'zi mana aka ma'lumotligidir yozib qo'yibdi. 25 ming yurgan, toza. Xo'sh, undan tashqari 7 ming dollar bag'da narxini ham yozib qo'yilgan. Xo'p, 4 tonna kishiroq yumshoq balon va o'sha iski naklenka sallonlarni ham ko'rishlaringiz mumkin holatlarini. Mana 25 ming probek. Oho, mana o'ziga yarasha holat turibdi, chiroyli, toza. Sizga 22 ham bor. Bo'ldi, aka, gap yo'q, temir metani va ushbu damazimiz mana ortidan ko'rinishi. 2020 ga 21, 25 ming yurgan, kraskasi toza, 4 tuyumshoq balon, temir metani. Xo'p, lekin mashinaga pulli ham qilinmagan hali, istimasi yo'q boshqa. Gazi bor, yumshoq baloni bor. Dokument shu yerda, xudosi shu yerda bitadi, aka. Narxini 7 ming deyapsizmi? 6900 yozmasa. Ey, yashang. 6900 dollar kam bor. Faqat naqd pulmi yo, variant Barter bank. Faqat naqdga. Bugun sotmaganingiz bormi? Yo, hali endi yaqinda keldim opa. Gap yo'q, o'z minivergan mashinami bu? Yo'q, sizga tirichilik, ha? Gap yo'q. Telefon nomer shumi? Mana akalar, 97-808-0007 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Xo'p, aka bu 22mi? Kraskasichi? Kraskalari toza, 2022 yil deganlar, navbatdagi damasi ko'ringlar, bo'lmasa. Xo'p, aka bu sotilibdimi bu? Voy bo'y aka. Sotilibdimi bu? Aka sotildimi, sotilmadimi? Assalomu alaykum. Mingani bir bindim ko'rasiz. Gap yo'q, aka, rahmat. 2022 da davom etyapmiz biz. Aka, hozir shuni o'taman. Xo'p, plekslari, yangi naklenkalari bor. 2022 yil. Mana 58 ming yurgan. Xo'p, holatini ko'ryapsizlar. Oo, tomlarni mana qanaqa qilib akalar qo'yib tiniq qilishibdi. Richak 10x richak qo'yilgan poliga i paroylarimizni holati. Pioner kolonka eshigini yonida. Xo'p. Undan tashqari temir metani bor. Balonlar ana shu 12 balonida turibdi. I orqa sidinalarini qarang. Aka sidinaga chexolmi mana? Ha, yangi. Yangi. Qo'shib beriladi. Ha, poligini kecha qildik. Aha. Abshka polik kecha bo'ldi. A, o'zingiz kiygizdirdingiz buni. Stoflari ham original holat turibdi. Aka, sizga tirichilikmi bu? Qancha so'rayapsiz? Mana. 700. Akalar, 7700 dollar kam bor. Xo'p, 2022 kraskasi toza, 58 ming yurgan, chexol, poli hamma yo'q, bitta balon 12. Chunki Namanganda ko'p odam mashinada minadi. Xo'p, faqat naqd pulmi yo, variant Barter bank. Hammasi bor. Ha. Olaman deb kelsin. Bank yo'li ham, variant imkoniyati, barter imkoniyati ham berilaveradi. Buni sotmaganingiz bordir, xo'p. 73,5 qilyapti. Naqd. Telefon nomer. 93lik. Aha. 493-0110. Raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Aka, rahmat. Bozoringizni bersin, yaxshi. Xo'p, jigarlarim. Endi yana bitta taqdim etaveramiz sizlarga, xudo xolasa, mana mash tomondan. Yomon emas. Xo'p, Damas 2023 yil qolgan ma'lumotli gazdan so'rab olib qo'yilgan. Mana. Sostenasini qaranglarchi buni. Xudo xolasa, xo'p, 23 dan minaman, 24 dumayni qo'ydim. Yo'q, gazlari, yumshoq baloni bordan olardim deganlarga. Xo'p. Aha. Bay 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 bay. Yashang. 19 ming yurgan 2023. Undan tashqari sizlarda chexol, bar, polik, 3D i eshiklarni yoni stoyka tom polni ko'jinli bo'lgan doppisi ichidami? Doppisi olmayman. Ay, yashang aka. Xo'sh, undan tashqari 4 ta masafa bu. Yumshoq balonda gap yo'q. Va ushbu damazimiz mana orqasidan ham bitta ko'rib qo'yinglarchi. Buni partiyasi qanaqa partiya edi? 50 partiya ekan kakras. Stoflari ham original holat. Hozir aformat qilaman degan odamga dokumentni muammosi yo'q. Endi buni narx qiziq. Ha, qancha so'? Mo'ng'ani ko'ryapsizlarmi? Tab kapartinkalarigadir yechib qo'yib o'zlari chiqib o'tirishibdi-ku. Xo'p, endi buni narx qiziq. Emulyatorlar ichkarida. Gaz, benzin yuraveradi. Aka, endi 19 ming yuribdi, hali mashina yangi ekan, xudo xolasa. Endi baribir nima desam, so'rab qo'ymasizmi? Tekshirtirib olaveramiz. Nima tomondan tekshirib? Yoqqandan keyin pul beraman. Narxchi? Narx 8 ming bo'lishi. Yo'qcha kami yo'qmi? Siz bir martingizdan
ozgina kelishtirib berasa, naqd puli borga o'tkazib beradi. Yo, bankda imkoniyati bormi? Yo, naqd. Naqdga 19 ming yurgan 2023 tayyor. Xo'p, 8 ming ozgina o'tib beraman, deb telefon nomerchi. 94-lik 176 76 90. Aka Rahmat, bozoringiz bersin. Xo'p, aka. Ay, qolganidan endi o'zlaring kelishaverasizlar, akalar. Mana ey, o'tib bermaydiganini qaytib o'tib bermaydiganini oyda. Naqd pul bo'lsa aloqaga chiqing, dorisi akaniki hech kim sotmagan. Aka sog' bo'ling. Xo'p, biz davom etaveramiz. Nol o'pkalar qana bo'lyapti, qancha bo'lyapti deganlarga hozir bitta 24 dan ko'rsataman. Ey, ukam, bu Namangan nori mashina bozorida hech nima qilinmagan. Kecha chiqdim mashina. Yashin. Mana uni qaranglar. Mana 2024 mana servis daftarcha, kitobi, xudolasa hamma yo'q bor. Bizga nasibsa mana shunaqa yangilarini akalar, mana uni qarang. Changlarini qarang. Bay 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 bay. Mana. Xo'p, va avtomobil, vau, haqiqatda 37 km yuribdi. Mana. Probegini bitta ko'rib qo'yasiz. Zavodskoy magnitofon bulutli. Salonlarning holati, mashinada o'zgarish yo'q. Assalomu alaykum. Rahmat. Hali chi bo'la qilinmagan. Mana o'zi buni narx qiziqcha aylanib yurishim shart emas. Ha? Namangan norin qancha bo'lyapti deganlarga? Aka uzra. Aka qancha so'rayapsizlar buni narxini? 8 ming oxiri. Ha, beradiganingizmi? Ha. Chip-chip o'tib berilmaydimi? Mayli, barakasiga. Mashin. Ana akalar, naqd bo'lsa 4 ming puli borga, 5-6 oyga beradi. Nasiy savdo. Oyma beradi. Ha. Ha, bir 4 millik mashinasi bo'lsa-chi? Damaz bo'lsa. Yo'q, yo'q, sotib beradi. Ha, sotib bersinmi? Bartiga qilib ketish ilojim. Unaqasi ham kelishaveramiz. Damaz bo'lsa. Damaz bo'lsa, xo'p bo'ladi. Telefon nomeringiz. 93-lik. Aha. 819. Xo'p. 0550. Siz ham aytib qo'ying. 93-lik. 99-lik. Xo'p. 020 56 32. Raqamlariga aloqa qilsak. Mana 56 32 24 7. 24 soat. He, yashang. Ana akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, bitta narsa, naqd pul bo'lsa 8 dan ham barakasiga o'tib beraman deyapti. Bag' nima deyapti? Kecha Qo'qonni ko'rdilaring, asosan 8 sotildi bozorlarda. To'g'rimi? O'shaning uchun qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Mo labo kimdan labo? Yangimi bu ham? Mana akalar, labo mashinadan bitta qiziqida ko'rib ketinglar. Ha? Yangisidan olaman deganga o'zimizni originalidan. Xo'p, nomerga do'rab qo'yilibdi. Moshna hali benzinda. Mana. Narx qiziqmi? Asosiysi narx qiziq, chunki yangi mashinaning defekti yo'q. Probegini ko'rib qo'ying, mana. 40 km. Aka, narx qancha buni? 8100. 8100 dollar kami? Kami bormi? Yo'q. 8100 beriladigani. I nasiya savdochi. Beramiz 4000 puli. 4000 puli borga 5-6 oyga kela mana nasiya savdo. I naqd puliga 8100 dollar deyapti. Telefon nomeringiz. 93-lik. 819. 819. 0550. 0550. Aka Rahmat, bozoringizni bersin. Bu sizlarda emasmi? Bu nechi bu? 24 ya? Mana kela. Yangi bo'lsa bitta bo'lsin. 4 tonnish diska balon, gazi bor. Nomeri bor, 2024-yil va 1000 km sistinalarda akalar, yangi chixol polilari bilan. Mana tayyor qancha bo'lyapti Namangan norinda degan akalarimizga. Balonlarni qarang yangiligini. Xo'p, i gaz bilan. Buni ham 7000 qosoqda olsa nasiya savdo qilib bo'ladi. Bo'lmaydigan emas, bo'ladigan variantida. Xo'p, aka buni narxi qancha? 8500. 8500 dollar kami bor. 2024 chixol, polik, yumshoq balon, gaz balon nomeri ham yo'qi bor. Bu ham nasiy savdo bo'ladimi? Bo'ladi, 4000 puli bor. 4000 bo'lsa chiqaveradi. 5000 puli bor. 5000. Eng kami 4000, aqli qancha bo'lsa kelishaveramiz. Faqat Namangangami yo Namanganga? Vodiyga ketaveramiz. Yo, Namanganga. Faqat Namangan viloyatiga. Telefon nomeringiz. 93-lik. 819-0550. Aka Rahmat, bozoringiz bersin. Ko'rasizlar-a? Hech bolasi yo'g'i, bori labolariga do'l bor ekan. Yo'q, kam, endi bari yangi o'p ketib qoldi. Samundiroqlardan ko'raylik deganlarga, endi mundiroqlarni ko'rsatamiz. Yaxshi, xo'p, kam, bari yangi o'p ketyapti. Deb turib, hali ham to'xtamaganlarga 2015-yil 210 ming yurgan va kelishamiz deb qo'yibdi. Telefon nomeri bor u, lekin 15-yildan so'raganlarga, agarlar endi bag'ni mashina qilib xarilash qovaramiz, xohlasa kutib turganlar bo'ladigan bo'lsa, oldilar bo'ylar, ko'kilar bo'y, 4 ta kishiroy kuyumshoq balon, kraskasi qanaqa aka? Kraskalari toza. Ima podnoshkalarini qarang, mana paroylarini, poliga, sidinasi, chixoli, stoykapshipga bo'lgan 220 211 ming.
211,000 ha, arada 210,000 yozilgan ekan. Polik rezinka tayyor. Aka bu o'zingizning yurgan mashinami, tirichilikmi? O'zimning bilgan. Ey, yashang, boraman, ama dehqonlardan ham chiqa. Shuvoq qacha syomka qilding mana? Dehqon, 60 partiyaga kirasiz. Bu tarafta padnoshka, oynar deydigan, stoflar original holatda 2015. Xo'p, bitta polni ko'rsatib qo'yay, mana. Minarmandi mashinasi. Motorimiz ko'ribkasiz, qanaqa aka buni? Motorimiz ko'ribkalari yaxshi. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz? 6000 dollar ozgina ekan bor, 2015 kraskasi toza dehqondan. Xo'p, faqat naqdmi yo variant barter bank? Aka sotmaganingiz bordi? 5,5 qilasiz deb. Naqd. Bermadingiz. Telefon nomer. 90. Aha. 380. Xo'p. 96-92. Raqamlariga aloqa chiqasizlar. Aka rahmat, bozoringizni bersin. Iyi qolganini endi o'zlaring kelishaverasizlar, akalar. Agar nomer tushunarli bo'lmagan bo'lsa, mana akalar, mana yozib qo'ygan joydan ham taqdim etib qo'yaman. Biz davom etaveramiz. Aka rahmat. 2-3%. Gap yo'q, ja, aytishgardim masakanu. Lekin tekshirtirib olaveramiz. Qardonlar, navbatdagi damazimizni ko'ringlar. Namangan Norin mashina bozoridan 2015 Cherry Abyss opkalari avtomobildi. Il laboyini ko'rishlaringiz mumkin. 2015 laboyda 4 tonak shirok yumshoq yangi balonlari bor va salonni holati mana. 15 so'ragan akalarimizga 161,000 probek, sidinasta chixol. Aka probeklari ham yaxshi, xudo xolasa. Mana. Nechay bar, polik, rezinka, bu balonda aytib o'tdim. Bundan tashqari avtomobilda temir metani, stoflar original holatda, i pollarni ham sustenasini ko'rishingiz mumkin. Mana polni holati. Xo'p, i bagajniklarni ham holati mana. Xo'p, aka motor moskirovkasini qanaqa edi? Motor moskirovkalari jim. Narxchi? 6300 deymiz. Voy dot, yashang. 6300 dollar kam bor. 2015 yil 161,000 yurgan. Padnoshka, dvorniy, hamma yo'g'i bor variantlardan. Dokumentda bittada aka. Yetmay qolsa-chi pulimiz. Kelishaveramiz. Kelishamiz. Telefon nomerchi. 95lik. 023 1976 raqamlariga aloqa chiqinglar. Qolgan batafsil ma'lumotni akamiz o'zidan olasizlar. Gap yo'q, lekin endi mana mashinaga bitta yil sustenasini ko'ring. Mana ikkovini, ha? 90 ga 95 ekan. Bunisi 2019-yil. Akraskasichi buni? Yo'q, toza. Raskalari toza. Yashang. 152,000 probek, ha? Xo'p, 4 tonak shirok yumshoq balon va salonini holati. Ehe. A bu jetavr salon bo'lib ketibdi-yu bu. Mana uni qarang mana. Karishniy yig'ilib gap yo'q. Mana des, ana akalar. 152,000 probek poliga akalar, salonlarning sustenasi yarqin rang bo'libdi mashinada, omalekin. Sizlarda qizil chixollari, balon yangi, balon qo'yadimisiz? Lekin pleks qilinmagan, eski naklenkada. Temir metani. Xo'p. Stofi menimcha original emas. Ana. Xo'p, endi buni narxi qiziq. Ha? 2019 152,000 yurgan, kraskasi toza, tutti yumshoq balonlari bor. Aka mashinani motor moskirovkasi qanaqa? Yo'q, hamma yo'q zo'r. Motor moskirovka hamma yo'q zo'r. Narxchi? 7000 kelishtirib beramiz. Sotmaganingiz bordir aka, bir kelishtirib bering. 19 ekan. 64 ga bermadim. Bermadingiz. Bermaysizmi? Yo'q. 2000 ga bermaysiz. Gap yo'q. Telefon nomer mana akalar, mana shu raqamlarga aloqa chiqasizlar. Ikki qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan kelishasizlar. Xo'p, 64 ga bermadim deyapti. Endi so'raganlar, biz ko'rmadik. Beradi deb xolasa, ag'na akalar hisobini olaverasizlar. Gap yo'q. Davom etaveramiz. Nima 10 kimdan u? Yo'q. Kraskasi qanaqa buni? Raddoydi. Akalar, kraskasi toza, 2010, 166,000 yurgan. Gap yo'q. Mana, sustenani qarang. Aka, hali 2007 ham sizdan emasmidi? Qancha sotdingiz aka shuni? 800. Serios? Voy, yashang. Ana, akalar, hali 7000 yurgan, 2007 ni ko'rdilaringmi? 6800 naqd pulga sotdi. Bu gap yo'q. Aka, o'zi unaqasi yo'q edi-da. Motorlarni ochib qo'yibdi. Xo'p, onlarning holatlarini bitta ko'rib qo'yinglar. Bizga 2010 stoflarga to'g'ri original holat turibdi. Padnoshka i xolasa 2010-yildi. Xo'p, super variantlardan desak, magnitofon ham shunaqa yo'qmi? Qani, bu tarafini ham tochib ko'raylik. Ye, kakras. Tayyor propanlariga to'g'ri bor. Aka mashinani motor, mosi, korobkasi
Korobka 5 tali ekan, ha? Xo'p, 167 ming yurgani. Qanaqa aka holatlari? Texnikiy holati. Endi kraskasini toza deyapsiz. Dokument qana bo'ladi? Dokumenti сразу оформлена qilib yuboraman. Сразу оформит, ha, aka? Narxchi? 5600 deymiz, kelishdi biram. Yaxshi, 5600 dollar kam bor, 166 ming yurgan, 19 bilan bir xil holatda. Xo'p, 7000 qilsachi? Endi hozir bir oyga qilamiz. Kelishdi bo'ladi. Pul qo'shilam qo'shilmaydimi? Qo'shmaymiz. Qo'shmaymiz. Telefon nomer 90lik. 222 27 07. Raqamiga aloqaga chiqib, qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan kelishasizlar. 2010 mana shunaqa zo'r sustenasini olib minardim. Yoki yangi damazim bor, shuni bartadan qo'raman, kelishib tursa edisa, mana akalar aloqaga chiqinglar, qolganini endi o'zlaringiz kelishaverasizlar. Bu kimdan? Bu akamniki, bu ham bizni ko'rib. Necha bu? 21. 2021. Kraskasichi aka. Kraskas toza 2021-yil navbatdagi damazimiz. Xo'p, holatlarni video davomida baho beraverasizlar. Sallonlarning holatlari-yu. Asakamiz qardor qoptashdimizga ishonavering. 49 ming yurgan 2021. Mana hech nima yo'q. Flex bo'lgan, temir metan bor. Mana gazsiz mashinani tasavvur qilish qiyin. Va mana ortidan ko'rinishi. Albatta 90 partiya, stoflar original holatda turibdi. Dokument qana bo'ladi, hoja aka buni? Shedi bo'ladi. Shedda bitadi. Gindanida. Narxini qancha so'rayapsiz? 7.5 so'rayapman. Kelishamiz. 7500 dollar kam bor, 2021. 1. 49 ming yurgan. Nimangiz bordir? 7000 so'rashyapti. 7 beryapti. Bermaysizmi? Naqd pullarki bankmidi? Yo, naqd pulga. Naqd pulga. Telefon nomerchi? 91lik. 91lik. 179. 179. 50. 50. 93. 93. Rahmat, bozoringizni bersan. Mana akalar, endi ana o'zlaringiz kelishaverasizlar. Hoy. Aka, boramiz-da. Mana akalar, davom etaveramiz. Chi? Bo'ldi, kras. Chi? Nima, akalar, buni qarang mana, savdolar gumbira qasr bo'lyapti. Aka, bo'ldi, o'tamiz, xudo xolasa. 2020-yil 22 ming yurgan navbatdagi damazimiz. Hammasi Qashqadaryo, Surxondaryomi deganlarga mana Samarqandniki ham bor. Mana akalar, ko'ringlar, cho'masan, yangi qo'rg'on masmish qilib avtomobilda 4 ta o'rinish diska, yumshoq baloni bilan va salonlarning holati mana. Sidinasida chixoli, lekin stoykalar o'shanday holatda turibdi. Tarpedamiz sustenasi 22 ming yurgan. Poligi bor, rezinkasi bor, 4 ta yumshoq baloni va avtomobilda benzin ekan mashina. Ha aka, zapasga tushmagan. Mana zapasga tushmagan hali benzindan boshqa hidlamaganidan. Va salonning ortidan ko'rinishi. Aka, dokument sizlarga oformitmi? Sizlarga oformit. Narxichi buni? 7300 dollar kam bor, 2020. Xo'p, 22 ming yurgan, kraskalari toza, motor muskunovkalari ham zo'rmi? Ochilmagan. Aka, sotmaganingiz bor-ku. Yopishtirib bering, aka, 20 ekan bir benzin degan yana. Sotmaganingiz bo'lsa ayting, bir 100 kam ekan bo'lsa qo'shib olsin. 6600 qilishdi. Bermadingizmi? Telefon nomer 93-lik. 93-lik. 496. 496. 57-40 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Aka, rahmat. Endi akalar, bitta narsa, u so'raganlarni ko'rmadik. To'g'risi, qiziqqanlar aloqaga chiqib ko'ringlar. Va men qarang, o'zi 78 degan ekan, bizga qancha narx aytayapti. Srazi. Narxni pasa. Aka, rahmat. Yaxshi, qardonlarim. Endi bag'ini ham ko'rib boraverasizlar, xudo xolasa. Ha. Mashinada o'tdi. Bo'ldi. Boshqa joydan chiqmaydimi? Teshitirib olaveramiz. Gap yo'q. 2011-yil jigarlar navbatdagi damazni ko'ray bo'lmasam, sustenasini, lekin turishidan kraskasi yo'q o'xshaydi mashina. Ey, oldilar bo'yini qarang. Ana. 2011 4 ta o'nak shiroq yumshoq balon va salonlarning holati. Asli yangi tablodan chiqishni boshlagan paytidagi variantlaridan. Ana akalar, 148 probeg ham halol. 148 ming yurgan 2011 eshigini yoni stoykalari akalar ko'rishimli bo'lgan sidinasida chixol, polik, rezinkasi, imo paroyda ham qarang. Mana. Rasmi aka skoch yopishtirib qo'yibdi. Hali oq skochdan. Rasmi qilmasdan mana shuni yopishtirib qo'yibdi. Xo'p, temir metan bor va ushbu damazimizni mana ortidan. Xo'p, podnoshkasi, yoynar deydigan dvornilari bilan. Yaxshi. Aka, motor moskorobkasi qanaqa edi buni? Yo'q. Moskorobkalariga javob. Narxchi? 5.5 tushib beramiz. 5500 dollar kam bor, 2011. 2011 198 ming yurgan. Faqat naqdmi? Naqdga endi voz-mos. Etmay qolsa kelishamiz. Etmay qolsa kelishamiz. Aka, sotmayotganingiz bordi? Yurgani yaxshi ekan mashinani. 48 ga bermadi u. 48 naqqa bermadingizmi?
Naqdga bir sanashga. Xo'p, telefon nomer. 93li. Aha. 494. Xo'p. 96 96. Raqamlaringizga aloqaga chiqasizlar. Endi akalar o'z so'raganlar, biz ko'rmadik. Naqd pul bo'lsa aloqaga chiqing. Satr bo'ladigan bo'lsa, balki mana shu bermaganiga sizga berar. Xo'p. Bu 22 mi bu? Tozami? Yo'q, mashinada bor. Ana aka kraskasi bor qana bo'lar ekan. Mana shu orqa relis tipasida bor, o'ng tomon 2022-yil ushbu damazimiz va mashina benzindami? Mashina benzinda. Xo'p, 13 ming yurgan. 13 ming yurgan. Aka mashinaga znash hech bo'lmasa qilinmadi-da? Yo'q. Zavod holatda pashdi, lekin kraskasi bor ozgina. Bu mana oldidan ham ko'rinishi. Narxini qancha so'rayapsiz? 7300 kelishtirib beramiz. Ana akala, ishtimasi yo'q. Probegi 13000. Hop, relis pastda ichki kraskasi bor edi. $7300 kam bor. Xo'p. 7 ni pastda berasizmi, axir? Naqd bo'lsa? 7 ga qo'shilib qolsa naqd bo'lsa beraman. 7 ni pastda shatr bo'lsa bering mashinani. Gazda ham 69 ga sizning anaqangizda hurmatingiz. Sizga berasiz. Beramiz. Telefon nomeringiz? 93li, o'sha 494 96 96. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin. 23000 bor. 23 qancha narxi? O'zi yangilab olmayotgandim-da aka. Ha, ashuncha aytavering, 15 ming yurgan, tayyor holatda. Xo'p, gazi bor-a buni? Gazi bor. Kraskasi ham tozami? Buni narxi qancha aka? 7800. Ha, akalar, 2023-yil $7800 kam bor, tayyor holatda. Kim uchundir balon qo'yish kerak, bo'lmasa mashina yursiz ham bo'laveradi. Faqat naqdmi? Faqat naqd. Yaxshi, 7800 2023-yil. Telefon nomer 93-li 494 96 96. 96. Rahmat, bozoringiz bo'lsin. 23 22 2011 naqd pulga. Lekin buni 23 ning narxini menimcha zo'r aytdi. 15 ming yurgan xolos. Chexol, poli, gaz ham yo'q bor. Endi yili balantini ko'rib-ko'rib endi pastlarini ham ko'rsatmasak unda bo'lmaydi. Pastini ko'rsatsak yana bo'lmaydi. Xo'p, 2011. A kraskasi qanaqa buni? Orqa kirilov supuratda kapotdash bad deb shappati deb bor. Xo'p, orqa kirilov bilan orqa kapotda shappati deb bor. Xo'p, to't tonak shiruv kuyumshoq balon 2011-yil va avtomobilni salonini ko'ring. Mana salonni sostenasi, stoykasi, torpedasining holati, 353 ming probeg, polik rezinka. Temir metal. Yo'na ortadan ham ko'rinishi. 2011. Akalar orqasini ko'rsatamiz, to'g'richini orasizlar. Aka mashinani motor moskorovkasi qanaqa? Soquv. Gap yo'q, yashay. Narxchi? 5.5. $5500 kam bor motor moskorovkalari, soquv deyilyapti. Dokument notarisda bitadi. Sotmaganingizcha aka. 47. Naqqa bermadingizmi? Naqqa berdim. Telefon nomerchi? 99. 99 li? 325. 325. 61. 61. 91. 91 raqamlariga aloqaga chiqinglar. I qolgan o'zlaring kelishaverasizlar. Bu 15 mi bu? Bu 15. Olamizmi, olamizmi? Olamizmi? Bo'ldi gap yo'q. 2015-yil. Ha, ikkovi bitta. Orqa kapot bilan narigi tomon relis pastda kraskasi bor. To't tona kishiro yumshoq baloni, sostenalar ideal holatda. Bu 15 ancha tetik ekan. Narigi 11 ga qaraganda omiligi. Mana. Xo'p, 212 ming yurgan 2015 to't tona yumshoq yangi balon. Xo'p, gazlari. E mana ortidan ham ko'rinishi. 2015. Yaxshi, bu tarafta patnoshka, o'ynar deydigan dvorniki. Ana bu yondan ko'r. Ya aka uzrami? Aka buni motor moskorovkasi qanaqa? Moskorovkalari jimmi? Xo'p, narxichi? Narxi buni 6200 kam bor. 2015, xo'p, $6200 kam bor. Orqa relis tipasi, orqa kapotda ham kraskasi. Boshqa joyda yo'q-a, teshitirib olaveradi. Bejirat teshitirib. Aka sotmaganingizni ayting. Bering yengilroq. Ha, yengil. Odam xalqimiz ham minsin mashina. Ha, bilishadi. Xo'p, sotmaganingiz 5600. 56 naqqa bermadingiz. 56. Telefon nomer. Shuni bilib, bunda oldingiz. 99 lar 325 61 91. Bermaganiga bersin akalar, aloqaga chiqinglar va qolgan batafsil ma'lumot o'zingizdan olasizlar. 15 kerak bo'lsa 15, 11 kerak bo'lsa 11. Akalar o'sha damazlarga bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Qardorlar, biz davom etaveramiz.